Bir kun to'lar dunyo bir kam, ammo ko'ngil to'lmaydimi? Biz tanigan odamlar ham avvalgidek bo'lmaydimi? Bir kun to'lar dunyo bir kam, ammo ko'ngil to'lmaydimi? Biz tanigan odamlar ham avvalgidek bo'lmaydimi? Qayda qoldi o'sha vaqtlar, oddiylikda oddiy baxtlar, hatto o'sha dov daraxtlar avvalgidek bo'lmaydimi? Oppoq soqol bobom qani, farishtadek momom qani, nahot tashlab ketgan mani avvalgidek bo'lmaydimi? Oppoq soqol bobom qani, farishtadek momom qani, nahot tashlab ketgan mani avvalgidek bo'lmaydimi?